Bugun koreys роддом ida tanishgan koreys opalarim bilan uchrashuv bor edi. Soat 11 da, bizda soat 10 bo'ldi. Meni esimdan chiqib ketibdi. Sovuni borib bog'chasiga tashlab kelibman. Hammamiz bolalarimizni olib kelib uchrashmoqchi edik. Hozir hammasi telefon qilyapti, qachon kelasan deb. Esimdan chiqib ketibdi, sovuni bog'chaga tashlab kelibman desam, o'zing kel, maza qilib o'tiramiz, gaplashib, g'iybatlashib. Bolasiz bo'lsang yanada yaxshi deb aytishyapti. Shunga tez hozir tayyorgarlik ko'rib ketishimiz kerak mendan ГРВ mi uchrashuvga koreys opalar bilan. Keyin hamma so'rayapti, гив konkursingiz qachon boshlanadi deb. Inshaalloh 2 yoki 3 kunni ichida boshlab yuboramiz. Hamma shartlar bilan alohida o'zim tushuntirib, video qilib postlayman. Yaxshilab qarab turinglar, kuzatib turinglar. Hamma joyga videosini qo'yaman: TikTokka, YouTubega, Instagramga, hamma joyga shartlar bilan video qilib qo'yaman. Shartlari juda ham oson. Bunaqa гив konkurslarda odatda sharti bitta bo'ladi, u ham bo'lsa homiylarga подписка bosish.